Qashqadaryo geylerden navbatdagi video. Uning hatto body kamerası ham yok. Meni tushunmagan joyim hali-hali gacha mana shunday body kamerasiz xizmat qilayotganlar bor ekanligi. Odamni hayron qoldiradi. Toxtatdi mı? Video kamerası bo'lmasa toxtatmaydi. Toxtatdi, video kameraya qarab gaplashsa inobatga o'tadi. Bo'lmasa o'ziga jinoiy javobgarlik tortamiz. Xizmat, xizmat. Ko'ja. Tushundim aka, so'rayapsiz. Men ham so'rayapman. Ko'ja, mana shuncha odam. Yo, endi o'tirgan yo'q-da. Yo, tushundim. Siz yo'lda o'tsangiz, nima haqqingiz bor mashinani to'xtatishga? Dislokatsiyani aytmasak ham bo'ladi. Tag tubi bilan yo'q. Qiziqarli tomoni shundaki, bu savodsiz GAI dislokatsiyani yo'qligini sharaf bilan aytmoqda. Qoyil qolmay iloj yo'q, Amir Olimxon bo'lib ketadi devorgin keladi. Xo'p, o'sha reytni qog'ozini olib keling menga. Dislokatsiyangizni ham olib keling. Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Nima deganingiz yo'q degani? Siz noqonuniy ishlayapsiz hozir. Ha, noqonuniy ishlayapman deydi. Buni mag'rurlarcha gapiradi. Yaxshiyamki, qonuniy ishlash qanday bo'ladi demadi-ya. Shunisiga ham rahmat. Kamiga bu xodim noqonuniy ishlayotganini ham baralla aytadi. To'g'ri-da, hamma gayni ham qo'lidan kelmaydi bunday sharaf bilan noqonuniy ishlayapman deyish. Nima deganingiz yo'q degani? Siz noqonuniy ishlayapsiz hozir bo'lsa. Ha, noqonuniy ishlayapman. Bo'ldi, qizim, desak siz olib kelasiz. Yo'q, desak. Alkotester yo'qligini va narkologiyaga borishni iddao qilib aytyapti. Menimcha bu gayga ish ham joniga tegib, jonidan o'tib ketganmi deyman. Yo'q, ha? Yo'q, ha. Bo'ldi, alkotester olib kiring. Narkologiya. Alkotester yo'q bizda. Nima o'tiribsiz bu yerda? Qanday tekshiryapsiz? Qanday tekshirasiz hozir men aytganim? 01 deb guvon qildi, lekin o'zi mashinani oldiga o'tirib olib, mashinani haydatadi. Ne bu mu etti ki? Liste geçsiz yok sizde. Yok yok, yok normal kursdayım hangi hazır doze. Yok normal kursdayım kim lezdi bile siz. Yok ya tohte siz ne madde geldiniz var? Yok normal kim lezdi bile mi hake? Bunge çıda olmazsan başkası gelip telefon getirmişadı. Telefon allergiyası avcıda. Video çürür. Sen tohtu. Kul mi? Video çürür mü? Ya kuluz da olayım mı? Kuluz da olayım mı? Video çürür. Mana video olayış hak kızı yoksuz. Mana alayını kurum. Ha. Saftor. Şahdor. Şahdor. Bakıncın. Kuluz olayım. Muddatı kızı kısa gez mi? Bitta ikkita haligi daqa echki butun podani rasvo qiladi deganlaridek. Bugungi kunda Qashqadaryo viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasida shuncha islohotlar bo'lib turib, tashkilot obro'sini ko'tarishga qattiq harakat qilinayotgan bir paytda mana shunday savodsiz xodimlar qilgan harakatini aslo kechirib bo'lmaydi. Qo'shpiri. Ismi bo'lganmi yo'qmi? Xizmat guvohnomangizni oling ha. Ko'cha masalan ismli bo'lgan, aroq ichganmisiz? Qanday tekshirasiz uni? So'rayapsiz. Yo, alkotesteringiz bormi? Alkotester bor, ha. Dislokatsiyangiz olib kelin ha. Gumonlansak boramiz. Ha, dislokatsiyangiz oling ha. Dislokatsiya nima kerasiz? Nima yo? Ichganingizmi yo'qmi, savolimga javob bering. Qanday bilamiz, men yo'q desam hozir balki ichib kelayotgandirman. Shuncha bor tekshiramiz-da gumonlansak. Xizmat guvohnomangizni oling ha. Abojon, ko'rasiz, Abojon. Aydor. Xizmat, xizmat. Ko'cha. Tushundim aka, so'rayapsiz. Men ham so'rayapman. Ko'cha, mana shuncha odam. Yo, endi o'tirgan yo'q-da. Yo, tushundim. Siz yo'lda o'tsangiz, nima haqqingiz bor mashinani to'xtatishga? Tushunma. Qatnovda nima uchun to'xtatib o'tiribsiz hozir? Nima uchun men yo'lga ketyapman hozir? Men nima yo'lda shakkasi emas, yo'lda o'tsangiz mashinani to'xtatasiz. Shuni ichkanlar shunaqa, men bitta hamma mashinani. Yo'lda o'tsangiz mashinani to'xtatish mumkinmi? Aniqlash mumkin. Ha, yo, mumkinmi o'sha? Yo'lda o'tsangiz mashinani to'xtatish mumkin. Qatnovga xalaqit qilib beradi. Aniqlash uchun. Yo, o'sha aniqlash o'sha qonuniy bo'lishi kerak emasmi? Qonuniy. Nimasi noqonuniy bo'ladi? Yo, noqonuniylik siz qoida buzarlikni siz aniqlash kerak, to'g'rimi? Protokol tuzadigan. Siz yo'q, protokol tuzilmaysiz menga. Men uni aytayotganim yo'q. Siz qarang, mashinani to'xtatish kerak, red bo'lapti, qonuniy hammasi, to'g'rimi? Dislokatsiyangiz bo'lishi kerak. To'g'rimi? Siz obrazchiyani 975 qarorga siz o'zingiz tanishtirishingiz kerak. Xizmat guvohnomasini ko'rsatish kerak. To'xtatish sababi nima mana hozir? Spirtli ichimlik iste'mol qilgan haydovchilar aniqlash maqsadida o'tkaziladigan reyd bo'lyapti. O'sha reydni qog'ozini olib keling menga. Dislokatsiyangizni ham olib keling. Yo'q. Yo'qmi? Yo'q.
Nima degani siz yo'q degani? Siz noqonuniy ishlayapsizda hozir bo'lsa. Ha, noqonuniy ishlayapman. Bo'ldi, xizmat dislokatsiyasi olib kelyapman. Yo'q dislokatsiya. Menga unda gapirmang. Yo'q deb gapirmang menga. Yo'q dislokatsiya. Yo'q, ha? Yo'q, ha. Bo'ldi, alka siz olib kiring. Narkologiya bu. Alka siz yo'q bizga. Ha, nima o'tiribsiz bu yerda? Qanday tekshiryapsiz? Qanday tekshirasiz hozir men ichganim? Shunday. Hamma ichmaganman hozir desam ishonasizmi? Yo'q. Ishonmaysizmi? Narkologiya borlardi, tibbiy tekshiruvdan o'tdi. Ha, yuring ketdi. Ne bu metta ki? Dışta geçsiz yok sizde. Adnan tamam. Araba geçti. Guvohnomangizni ko'rsating qani aka. Yo'q, yo'q, guvohnomani ko'rsating menga hozirda o'zi. Guvohnomani ko'rsating, kimlaringizni bilasiz siz? Yo'q, siz yo to'xtang, siz nima deganingiz o'zi? Siz guvohnomani kimlaringizni bilayman aka? Narkologiyaga. Qaydayman, qaydayman. Men narkologiyaga qaydayamiz hozir. Guvohnomani ko'rsating menga. Tikishtirib. 975 ta vazir mahkamasining qarori bo'yicha tanishtiring menga o'zingizni. Qaydan vazir? Ha, tanishtiring qani, kimlaringizni bilayman? Bilmayman aka hozir. Ne demek mümkün mü? Ben cevap veremem. Uzun cevap veremem. Ben uzun cevap veremem. Ben uzun boyunumga. Ne mi bu sen ama cevap veremem. Mümkün mü? Video çürüş. Mümkünlüğünü ben uzun... Nasıl kursatmayayım ben? İyi mi? Kamerayı mı? Ha. Kamerayı ver, ver. Ya bu ne kadar? Sirjant Kasimov Jahongir Sabirovich. Yakın üçüncü seferlik grup. Ne madde bir ilgen sana? 30 iyun 23 yilgacha Qosimov Jahongir Sobirovich. Bo'l, dista ketsa yo'q, ha? Yo'q, dista ketsa. Dista ketsa yo'q, bo'l. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'lomsiz, yaxshimisiz? Kechmisiz? Siz yaxshimisiz? Ha. Bo'l, yo sizda dista ketsa emas, mushkul kerak, bay. Nima, akajon nima? Yo'q, siz bugun yo'q. Tekshiramiz, ichganmisiz, yo'qmi, deyaptilar-da ushga. Şu alka testiniz mi? Yok, içken yok. Alka mı bir utar? Yok, böyle. Ha, şu utar mısın? Ha? Küçübürlerle göreyim. Hücretleriz mi? Hücretleri kurulmayız siz. Tuhtarçı sababı 0-1 diye işte. İçken içime geldi. Yine hücret kur. Tuhtarçı sababı diye narsa var da. Hayır, narka var diye kurulmayız. Var şahsız yani. Plan şekli olayım da hayır. Ama bir mesele yok. Plan şekli olayım. Var da çok kötü plan şekli. Ne olur? Hujjat bormi? Bor, bor, bor. Bir aniqlik kiritamiz. Aniqlik kiritdik. Siz kimsiz aka? O'z tanishtirib oling. Xizmat guvohnoma. Yest. Barda to'k. Hala video tushir. To'xta, ey, qo'l. Video tushir. Yo, qo'lingizni olaymi mana? Mana video. Qo'lingizni olaymi mana? Video tushir. Mana video olish haqqingiz yo'q siz. Mana anani ko'ring. Ha. Saftor, Shog'dor, Shog'dor, Bahriddin, qo'lingizni oling. Muddati qiziqsangiz mana. Qachon Qashqadaryo GAIlari qonunlarimizda belgilangan tartibga amal qiladi? Qachongacha bular internetda yulduz bo'ladi? Qachongacha bu xodimlar ochiqchasiga va qonunlarga tupurgan holda eskilik sarqiti bilan ish qilib, haydovchilarga ortiqcha tashvish keltiradi? Nimaga bular hech narsadan qo'rqishmaydi? Qashqadaryoda bularni epaqaga keltiradigan biror bir mart boshliq bormi? Bunday GAI xodimlarining bizga aslo keragi yo'q. Bular faqatgina Qashqadaryo yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga zararga ishlaydi va faqat dog' tushiradi.